Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali YouTube chorva ishqibozlari. Akalar, bugun kunimiz 9-iyul 2026-yil, haftani payshanba kuni. Xo'p, sizlarga bir bosh ona bola, semental. Bolasini qaranglar, bolasi. Ko'tar bolasini. Toza original buqa. Kallani turishlari qaranglar. Tuyog'ida qaranglar, tuyog'ida. Orqa oyog'i ham istagan tuyoq. Xo'p, akalar, sigirimiz birinchi tug'ishga, hali tish buzmagan yo endi buzdi. Izzatlar aka. Mol Izzatlar ko'rinmayapti orqasida lekin mol. Buncha metr yo'qmi? Hali metr. Xo'p, molimiz 4 kun bo'ldi tuqqaniga, yangi tug'di. Endi mana yelinlari, ostilari. Ay, bo'yni o'lchab bormi? Ha, shu oldiga sekin borib. Pastga qaratib. Shunday, tezroq faqat. 1:40. 1:40. Yo'ring, orqasichi. Orqasi plyusi borda. Ha. Bir Qo'y. 45 chiqaveradi. 1:45, 46 orqasi. Bo'ldi. 45 deganlar, 1:40, 1:45. Mana molimiz bolasi yemi bo'ldi hozir. Mana ostilari ham. To'rttala yelini ham shov, mana to'rtta yelini to'rt joyda. Mana bemalol ko'rib olishlaring mumkin videoda. Bitta aytalanchi zotlarga molda. Bitta oyoqlarini ko'ring. Mana mol, sog'lom mol. O'ynab yurgan mol, birinchi qoringa. Yelinlar. Mana yelinlarni ko'rishlaring mumkin. Вообще ideal. Endi bu uvus suti hali, endi uvuzdan chiqqan yo'q, suti endi noma'lum. Lekin bakiga qarab sut ichsangiz 20 25 dan o'ynataveradi. 30 taga endi ag'i hammani o'ziga-da, to'g'rimi? Ha. Berishiga qarab. Berishga qarab. Yelini solgan, bak solgan mana. Qo'lga qaraydi. Beradi. Molimiz ideal. Xudo xohlasa, yo tish yordi, yo yormadi. Ha, bolasi ham tozasidan, toza sementalga qo'yilgan. Xo'p, enasi лечения lar qilib qo'yilgan tuqqandan keyin. Сразу 2 kun qilib qo'ydik. Yemlamalari ham yo'q qilingan. Olasizlar, faqat boqib, sababini qilsalaring, xudo xohlasa, molimiz ideal holatda. Bolasini ham qaranglar. Вообще tozasidan-da buqani zot bopidan-da. Qarang. Ha, qurg'ur. Baqara haydachisa bolasini sal. Haydama tomonga. Sement alaganda ham, ha? Tozasi yuzga yuzi mana. Mana. Yuzga yuzi. Nariyog'iga o'tib ketgan. Xudo xohlasa zotga ishlaveradi, kim olgan olsa ham. Chunki govdalda bolasi, katta tug'ilgan bolasi. Ona ham zo'r. Ko'ringlar, manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumanida. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narx-navolar. Narx-navosi nechi pul deymiz? Pul deysiz. 75 deymizmi? Obunachilarga sal yengil qilib bering. Semental obunachilarga. Tursin. Baqa qara, qarating. Olsin. Qarating onani mana. Mana ona. Bundan ortiq tozasi bo'lmaydi. Foydalanib ichsin, mazza To'shlari qilsin. mana. 72 qilib beramiz. Yana yo'liga o'tib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка lar bor. Mol katta mol. Men endi telefonda qanday ko'rinyapti sizlarga? Men endi oddiy bloger bola emasman. Oddiy o'zim videoga olaman. Tepalarini qaranglar. Katta molda xullas mana. Zotli aka, bo'yingiz 180 mi necha? 185 bo'yi. Mana, Orqasida mana qaranglar, живой mana ko'ringlar. mana. Biz katta odam o'zi Zotli aka, o'zi ham kichkina odam emas. Bitta yurgizing endi baqara yana bir. Mana bitta. Ha. Mana molimiz. Ha, jonivor. Yerini ko'rsating. Yurganda. Orqasi. Jonivor. Ha, yelinlarga gap so'z bo'lishi mumkin emas. 2 kunda o'zidan chiqadi, 1-2 kunda, bir kunmi? Yangi Keyin yana sutini sinab olaveradi bemalol. Bemalol sutini sinab olashaveradi. Qiziqqanlar nomerlarimiz 99 894 11 22. Manzilimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumanida. Narxi 72 million. Xayriga o'tib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка lar bizni bo'ynimizda. Bemalol telefon qilaversa, ana sementalchi bo'ladi, sementalni mana bunaqa bosadigandan. Olmasangiz ham bitta like bosib keting shu molga. Like bosadigan molmi? Mana o'zlaring aytinglar. Bitta like bosib ketinglar shu mol uchun. Hammaga rahmat. Sementalchi bolani kuzatinglar, obuna bo'linglar. Поддержка da o'tirasizlar.